А в Узбекистане морозы стали причиной увольнения мэра Ташкента и нескольких крупных чиновников. Президент страны лишил их должностей за недостаточную подготовку городского хозяйства к работе в зимних условиях. Десятки тысяч жителей столицы Узбекистана сейчас остаются без света и отопления. Коммуникации не выдерживают морозов. Ночью температура опускается до минус 15 градусов. В некоторых районах такая ситуация уже четвертый день. Сейчас местные власти пытаются восстановить подачу электроэнергии, тепла и газа в жилые дома, а также в социальные объекты. Мы алдындан без тайргалык мадык. Вазилар махкемасы, масуллары, шунча гэп-гэпрыганымыз мэн, каха хараган деген савал, албатта маны хинея. Şu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayev ishdan oldim. Kechasi shtabda men ishdan oldim. Quruq gap bilan, yolg'on svodka bilan pastga tushmagani uchun, noinsof oyog'i yerdan uzilgani uchun men ishdan oldim. Yunusobod tuman Abduvaliyev, Mirzo Ulug'bek, janob Ergashev, Uchtepa janob Abdullayev tumanlar hokimlariga oxirgi hayfsan bersin. Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Rahmonov bugundan boshlab shahar hokimini vazifasi bajaruvchi bo'lib men hozir farmonga qo'l qo'ydim. Yangi prokurorga qo'l qo'ydim. Bugundan boshlab bosh prokuror o'rinbosari Erkin Yo'ldoshev shahar prokurori sifatida ishni boshlaydi. Bugundan boshlab qonun ustuvor jazo muqarrarligini bajaradi Yo'ldoshev. Shu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayev ishdan oldim. Kechasi shtabda men ishdan oldim. Quruq gap bilan, yolg'on svodka bilan pastga tushmagani uchun, noinsof oyog'i yerdan uzilgani uchun men ishdan oldim. Yunusobod tuman Abduvaliyev, Mirzo Ulug'bek, janob Ergashev, Uchtepa janob Abdullayev tumanlar hokimlariga oxirgi hayfsan bersin. Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Rahmonov bugundan boshlab shahar hokimini vazifasi bajaruvchi bo'lib men hozir farmonga qo'l qo'ydim. Yangi prokurorga qo'l qo'ydim. Bugundan boshlab bosh prokuror o'rinbosari Erkin Yo'ldoshev shahar prokurori sifatida ishni boshlaydi. Bugundan boshlab qonun ustuvor jazo muqarrarligini bajaradi Yo'ldoshev. Talmarjon issiqlik stansiyasining 800 megavatli energiya blokini ta'mirlash 6 oydan beri yakunlanmagani natijasida 3 milyard kilovat elektr yetkazib berilmadi. Shuning uchun energetika vaziri o'rinbosari Xadjayev degan vallomat issiqlik elektrostansiya rahbari Farhod Abdurahmonov ham bugun ishdan oldim qarorga qo'l qo'ydim. Umuman Azizov yo'ldosh bugun ishdan olingan hamma rahbarlar bo'yicha alohida menga axborot berasizlar. Juda qattiq talab, tartib, intizom, tizim bo'lish kerak O'zbekistonda. Hududiy elektr tarmoqlari janob Mustafayev past quvvatli tarmoq va transformatorlarni yangilash bo'yicha reja 50% ga ham bajarilmagan. Shuningdek Transgazning Normatov degan vallomati 27 yirik gaz kompressordan 8 tasi haligacha nosoz holatda. Shu bilan birga Neftigazning Abdullayev degan vallomat bor. 6 ta gaz kondensator kompressor stansiyalari ta'mirlash ishlari yakunlanmagan. Mirza Mahmudov degan janob xorijiy kompaniyalar tomonidan gaz qazib olish hajmlari 22 yil 1,5 milliard kub metrga kamayishga yo'l qo'ygan. Bularning oqibatida respublika bo'yicha yillik iste'mol 20% ga teng hajmdagi gaz aholiga yetkazib berilmagan. Normatov, Abdullayev va Mustafayev ishdan olinib, hayfsan qilib 3 oy sinov muddat. Aholimiz tabiiy gaz va elektr ta'minoti kommunal xizmatlari sifatidan jiddiy e'tirozlarini bildirayapti. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Ayniqsa Toshkent shahrining barcha darajadagi rahbarlarini bugungi holatga tayyor emasligini men o'zim ham ko'rib turibman va xalqimiz ham buni ko'rib turibdi. Hozirgi kunda poytaxtda kunlik 3 million kilovatt cheklov o'rnatilgani, 6 mingga yaqin ulgurchi iste'molchilar gaz tarmog'idan uzilganiga qaramasdan 120 ta mahallada elektr va gaz ta'minoti uzilishlar bo'ldi. 584 ta mahallamizdan 120 ta mahallada mana shunday muammolar bo'ldi. Birgina 15 yanvar kecha Toshkent shahridagi 7 ta yuqori va 524 ta past kuchlanish transformator hamda 87 ta transformator ortiqcha yuklanmaga bardosh bera olmay ishdan chiqdi. Ayniqsa Yunusobod, Mirzo Ulug'bek, Uchtepa tumanlarida bir kunda 100 ga yaqin mahallalarda avariya bo'ldi. Nega poytaxtda shunday bo'layapti? Nimaga oldindan biz tayyorgarlik qilmadik?
Vazirlar Mahkamasi mas'ullari shuncha gap gapirganimiz bilan qaqa qaragan degan savol albatta meni qiynayapti. Shu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayevni ishdan oldim. Kechasi shtabda men ishdan oldim. Quruq gap bilan, yolg'on savodka bilan pastga tushmagani uchun, noinsof oyog'i yerdan uzilgani uchun men ishdan oldim. Yunusobod tuman Abduvaliyev, Mirzo Ulug'bek, janob Ergashev, Uchtepa janob Abdullayev tumanlar hokimlariga oxirgi hayfsan bersin. Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Rahmonov bugundan boshlab shahar hokimi vazifasini bajaruvchi bo'lib, men hozir farmonga qo'l qo'ydim. Yangi prokurorga qo'l qo'ydim. Bugundan boshlab bosh prokuror o'rinbosari Erkin Yo'ldashev shahar prokurori sifatida ishni boshlaydi. Bugundan boshlab qonun ustuvor jazo muqarrarligini bajaradi yo'ldosh. Yurtimizga 50 yil Toshkent shahriga 80 yil oldin bo'lgan sovuq kirib keldi. Mana shunday sovuqlarga butun tizimimiz tayyor emasligini yana bir marta hammamiz yaqqol ko'rdik va ob-havo o'ta sovuq ketishi energiya va issiqlik ta'minoti, kommunal xizmat tizimlari uchun juda katta sinov bo'layapti. Buni hammamiz har kuni ko'rib turibmiz. Men sovuqdan qiynalayotgan har bir oila, har bir insonning kayfiyatini, har bir rahbarga shuni tushuntiryapmanki, har kuni tushuninglarki, mana shu sovuqdan qiynalayotgan insonlarning kayfiyati, hissiyotini chuqur tashvish va istirob bilan yuragimdan o'tkazyapman. Istirob degani tushunyapman, qanday murakkab vaziyatga ular tushib qolyapti. Hozirgi mana shunda og'ir paytda chaqaloqlari, yosh farzandlari bor. Shuning uchun hamma rahbarlar buni his qilish kerakki, bunday endi davom etish mumkin emas, bu bizga saboq bo'ldi. Odamlarimiz ham tushunish kerak. Hukumat mutasaddilar bu vaziyatni oqibatlarini yumshatish bo'yicha tunikun albatta harakat qilyapmiz. Yangi harakatlar qilmasak, natija mutlaqo biz kutgandek va odamlar kutgandek bo'lmasligini biz hammamiz guvoh bo'lib turibmiz.